Investitsiya qilmoqchimisiz? Mana bitta noturar sotuvga chiqyapti. Общий yer osti maydoni 105 sotixdan iborat. Magazin kvadrat 158 kvadrat metr. Biza video обзор ni boshladik. But this is just too complicated for me. The glass is breaking still, you know I told you you should love me. But I won't. Hurmatli obunachilar, men sizga zo'r maslahat beraman. Bu joyni olib qo'yasiz. Vaqtinchalik zaym, investitsiyachisi. Nima deganda, bu joy полностью снос bo'ladi. Mana bu yerda katta istirohat bog'i qurilyapti. Kimga qiziq bo'lsa, pastga nomerlarni qoldiraman. Buni полный buzib 5 etaj qurishga ham ruxsatlari mavjud. Kimga qiziq bo'lsa, o'sha gaplar. 1 kvadrat metrini 720 dollardan deyapti egalari, yana savdosi mavjud. Hammaga rahmat.